Assalamu alaikum. Mening ismim Bilge. Men 8 yoshga kirdim. Men Amerikaning Houston shahrida turaman. Mening ijodiyat hikoyamning ismi Oroldagi oltin. Burunning burunsida, turpanning kanarida 200 yilning oldida bir deniz bor ekan. Shu denizning o'rtasida bir orol bor ekan. Shu orolning ustida bir o'nko'l bor ekan. Shu o'nko'lning ichida beklijiq oltin bor ekan. Shu 200 yildan keyin deniz qaroqchilari oltinni topdi. Lekin shu oqshomda bir qattiq yomg'ir yog'ib, qaroqchilarning parxodisi suvning denizning ostiga cho'kib ketdi. 1800 yildan keyin odamlar oltinni bayqadi, lekin suvning ostida edi. Shunga suv osti paraxodini ishlatilgan. 5 yilda mandi. İçinde 3 adam bor ekan. Birer soatda oltinni topdi. Suv osti paraxodning qo'li bilan oltinni qo'lisi bilan ko'tardi. Oltinni elib bo'lganda ustidagi paraxodga laylab chiqdi. Paraxodning osti ochildi. Ochilganda suv kirdi, lekin paraxod cho'kib ketmadi. Suv osti paraxodi denizning ustiga chiqqanda bir cho'ng qo'l ko'tarib chiqdi. Paraxodning ostisi yopildi. 3 adam chiqdi. Osti paraxod 2 soatda aran quruqlikqa yetib bordi. Yetib borganda soqchilar saqlab o'tibdi. Oltinni bizga topshiriq bersanglar bo'ldi. Biz muzeyxonaga qo'yib qo'yamiz, dedi. Oltinni topshiriq berganda bir cho'ng'ini mukofot qilib berdi. Yarışımlıq Uyghur dopusundan kelgan ve yüzden tebessüm ketmeydigan mayirimiz Bilge İkram özünün təsəvvür küçüsünün məsləhəti bolğan Oroldagi oltin temalik nutqini obrazlıq ve canlıq halatda təqdim qildi. Özünün his tuyg'usini ve düşüncesini Eğiz edebiyatının mühim janrlarından bolğan cho'chak orqali ifoda qilgan Bilge İkram bizni zaman safari qildirdi. U bizni dastlab o'tmishga ilib bordi. Orqadan yaqinqi davrga, oxirida bo'lsa hozirga boshlab kirdi. Ya'ni bizni oldi bilan o'tmishga boshlab berib, sirliq dunyo bilan tanishtirdi. Onun keyindan bo'lsa hozirgi yaqin davrga, oxirida bo'lsa bizni reallikqa qaytarib kirdi. Bilge İkram bu qitimqi nutqida, ya'ni ijodiy asarda qor niyatli kishilarning maqsadiga yetolmaydiganligini, yaxshi niyatli kishining bo'lsa hamon bir kuni maqsadiga yetadiganligini va har narsaningki loyiq bo'lgan kishilarga tava bo'lganlikdan iborat güzel iddiani o'ttirib qo'ydi. Noyirimizning ijodiy asari orqali bu qitimqi "Men notiq" nomli nutq so'zlash musobaqasiga qatnashganligidan uni chin qalbimdan tabriklayman. Bilge, ijodiy asarlarni ro'yobga chiqarishni to'xtatib qo'ymang. Davomli tirishing.